Assalomu alaykum hurmatli traderlar. Secret Trader'ning yangi darsiga xush kelibsiz. Bozor strukturasini hamda uning muhim elementlarini to'g'ri aniqlash har bir muvaffaqiyatli trader uchun dastlabki qadamdir. Ko'pgina traderlarning bozorda yo'qotishlarga duch kelishliklarining asosiy sabablaridan biri bu bozor strukturasini noto'g'ri aniqlash va tushunmaslikdir. Ushbu darslikda biz har bir trader o'z savdosida tushunishi va qo'llashi uchun zarur bo'lgan bozor strukturasining boshlang'ich va kengaytirilgan asosiy tushunchalarini tushuntiramiz. Bundan tashqari, biz sizni bozordagi qarashlaringizni tubdan o'zgartiradigan qimmatli maslahatlarni berib boramiz. Shunday ekan, darslikni oxirigacha e'tibor bilan ko'ring va imkon bo'lsa, yaxshi tushunishingiz uchun daftarga eslatma uchun yozib qo'ying. Do'stlar, agar mavzu sizga qiziq bo'lsa, qo'llab-quvvatlash uchun videoga like bosing va kanalga obuna bo'ling. Kirish qismidan so'ng ko'rishamiz. Yana bir bor xush kelibsiz traderlar. Keling avvalo bozor strukturasining umumiy harakati haqida gaplashamiz. Bozorda narx harakatini ikkita turga bo'lish mumkin. Birinchisi bu bozordagi trend holati. Trendlar ko'tarilish va pasayish tendensiyasini o'z ichiga oladi. Ikkinchisi bu konsolidatsiya holati bo'lib, bunda narx o'zgaruvchan xarakterga ega bo'ladi. Bozordagi narx harakati takrorlanuvchanlik xususiyatiga egadir. Ya'ni narx doimo pasayuvchi va o'suvchi trend orasida harakatlanadi va bu orada konsolidatsiya holatiga ham tushadi. Konsolidatsiya zonasi bozordagi likvidlikni va institutsional ishtirokchilarning bitimlarini kuchaytirish uchun xizmat qiladi. Narxning trend holatiga o'tishida konsolidatsiya zonalarining o'rni kattadir. Siz kompyuter ekranida grafikni ochganingizdan so'ng javob berishingiz kerak bo'lgan birinchi savol shuki, bozor o'suvchi trenddami, pasayuvchi trenddami yoki konsolidatsiya fazasidami? Keling, mavzuni yaxshi tushunishingiz uchun bozor strukturasi haqidagi boshlang'ich bilimlardan boshlaymiz. Siz hozirda ko'rib turgan bu o'suvchi trend bozor strukturasining ideal holati hisoblanadi. Narx odatda kamdan-kam holatlarda ideal bozor strukturasini hosil qiladi. Narxning bunday sodda harakati bozorda juda kam kuzatiladi. Real grafik misollarda narx o'suvchi trend holatida bo'lsa-da, unda ko'plab murakkab strukturalar mavjud bo'ladi. Biz hozir murakkab strukturalarga o'tishdan oldin o'suvchi trendning mohiyatini yaxshi tushunish uchun narxning ideal strukturasidan foydalanamiz. O'suvchi trendda narx doimiy ravishda higher high va higher low'ni hosil qiladi. Bunda narx minimumni buzmagan holda maksimumlarni yangilab boraveradi. Bu holat davom etar ekan, bizda o'suvchi trend ham davom etayotgan bo'ladi. O'suvchi trend narx asosiy minimumni buzib o'tgunga qadar davom etadi. Biz yuqorida aytdikki, o'suvchi trend to'g'ri shakllanishi uchun narx minimumlarni buzmagan holda maksimumlarni yangilab borish kerak. Lekin narx shu minimumni pastga buzib o'tsa, o'suvchi trend tugab, bozorda yangi faza boshlanayotganligidan darak beradi. O'suvchi trendda narx har safar maksimumni buzib o'tganda, biz uni break of structure, ya'ni bozor strukturasining buzilishi deb ataymiz va boss deb belgilaymiz. O'suvchi trendda struktura buzilishiga olib kelgan harakat talab zonasini ham hosil qiladi. Ya'ni talab zonasi ko'plab bitimlarni o'z ichiga oladi va u narxni ko'tarilib, struktura buzilishiga sabab bo'ladi. Bozorda maksimum va minimumlarni to'g'ri aniqlash juda muhimdir. Chunki ular bizga bozordagi tendensiyani aniqlashga va savdo qarorlarini qabul qilishga yordam beradi. Agar biz bozor strukturasini noto'g'ri aniqlasak, bozorda tuzoqqa tushib qolishimiz va natijada noto'g'ri savdo qarorlarini qabul qilishimiz mumkin. Pasayuvchi trend holatida ham xuddi shu omillarni hisobga olish kerak. Pasayuvchi trendda narx doimiy ravishda lower low va lower high'larni hosil qiladi va narx har safar minimumni buzib o'tganda biz uni break of structure deb belgilaymiz. Maksimumni buzib o'tilishi bizga bozor tendensiyasining o'zgarayotganligidan darak beradi. Biz narx sodda harakat qilgandagi trend holatini ko'rib chiqdik. Lekin narx har doim ham bunaqa sodda harakatlarni amalga oshirmaydi. Keling endi bozorda ko'p uchraydigan real trend holatlarini ko'rib chiqamiz. Siz ko'rib turgan ushbu holat real bozorda ko'p uchrab turadigan o'suvchi trend tendensiyasidir. Bu yerda o'rinli savol tug'iladi. Biz mavjud maksimum va minimumlarni qanday aniqlaymiz? Buni aniqlash uchun agar biz strukturaning chap tomoniga e'tibor qaratsak, narx korreksiya bo'lishidan oldin yuqoriga yaxshi ko'tarilgan. Narx korreksiya bo'lishidan oldingi eng yuqori nuqtani biz major high deb belgilaymiz. Bizda shuningdek ushbu buqa harakatini hosil qilgan, strukturaning buzilishiga sabab bo'lgan va yangi maksimumni hosil qilgan eng quyi nuqta mavjud.
biz ushbu eng quyi nuqtani major low deb belgilaymiz. Bizda ushbu ikkita nuqta asosiy tashqi strukturani tashkil etadi va bizning holatda ushbu ikkita tashqi strukturaning ichida shakllangan boshqa har qanday struktura ichki struktura hisoblanadi. Agar naq tashqi struktura maksimumini tepaga buzib o'tsa, bizda bos hosil bo'ladi va bu trendni davom etishini bildiradi. Biroq, agar naq tashqi struktura minimumini pastga buzib o'tsa, bu trend o'zgarayotganligidan darak beradi. Bizda bu tashqi struktura ichida shakllangan ichki struktura unchalik ahamiyatga ega bo'lmaydi. Negaki, narx ushbu major low'ni buzib o'tmas ekan, biz o'suvchi trendda bo'laveramiz. Shunday qilib, biz oxirgi tashqi strukturani aniqladik. Bu strukturalar traderlar uchun savdo maydoni bo'lib xizmat qiladi va joriy savdo oralig'ini ko'rsatadi. So'ng, narx korreksiya bo'lishni boshlagan va qisqa ayiq trendini ham hosil qilgan. Bu bizga ichki strukturani anglatadi. Va nihoyat korreksiya tugab, narx oxirgi major high'ni tepaga buzib o'tgan. Bu bizga yangi major high va major low'ni hosil qiladi. Biz ichki struktura minimumini narx minimumini buzib o'tgandan so'ng tashqi struktura minimumi deb belgiladik. Negaki narx aynan shu nuqtadan ko'tarilib, strukturaning buzilishiga va yangi maksimumni hosil bo'lishiga sabab bo'ldi. Siz nima uchun ushbu minimumni tashqi struktura qilib belgilamaganimizga hayron qolayotgandirsiz? Bundagi mantiq shundaki, ekstremal nuqtada joylashgan ushbu narx ko'tarilish boshlanishidan oldingi yakuniy va eng past nuqtadir. Bu minimum juda muhim hisoblanadi, chunki u narxning yuqoriga ko'tarilishini va struktura buzilishini ta'minlagan. Shunday qilib, endi bozordagi tashqi strukturalar bizda ushbu nuqtalarga ko'chdi. Narxning ushbu ekstremal minimumdan tepada bo'lishligi bizga buqa bozorida ekanligimizdan darak beradi. Bu holat ayiq bozori uchun ham xuddi shunday aniqlanadi. Bizda ushbu holatda major high mavjud. Negaki narx strukturani aynan shu nuqtadan reaksiya olib buzgan. Va bizda bu yerda major minimum ham mavjud. Narx strukturani buzgandan keyin eng quyi nuqta shu hisoblanadi. So'ng narx ko'tarilib korreksiya bo'lgan. Biz bu ikki nuqtani, ya'ni major high va major low'ni tashqi struktura qilib belgilaymiz. Bizda tashqi struktura mavjud. Bu ikki struktura ichida shakllangan boshqa har qanday harakat bizga ichki strukturani hosil qiladi. Agar narx major low'ni pastga buzib o'tsa, bu bizga bos bo'ladi va trend davom etishidan darak beradi. Aksincha, agar narx major high'ni tepaga buzib o'tsa, bu trend o'zgarayotganligidan darak beradi. Yuqorida aytib o'tganimizdek, agar ichki struktura major high'dan pastda bo'lar ekan, biz pasayuvchi trendda bo'laveramiz. Bizdagi bu holatda ichki struktura mavjud va bir nechta maksimum va minimumlarni hosil qilgan. Lekin ularning birortasi major high'ni buzib o'ta olmagan. Shuning uchun biz narx qisqa o'suvchi tendensiyada bo'lishiga qaramasdan umumiy trendni pastga deb qabul qilaveramiz. Narx oxir-oqibat major low'ni buzib o'tgan. Shuning uchun endi major high bu nuqtaga ko'chadi. Chunki u struktura buzilishidan oldingi eng yuqori nuqtadir va aynan shu nuqtadan narx kuchli qulab strukturani buzib o'tdi. Shundan so'ng narx yana korreksiya bo'ldi. Endi major low ham bizga bu nuqtaga ko'chadi. Shunday qilib biz endi bozorning yangi tashqi strukturasini aniqladik. Endi bu maksimum va minimumlar biz uchun juda ahamiyatli hisoblanadi. Shu tariqa biz bozor strukturasini ham aniqlab ketaveramiz. Endi biz bozor strukturasining yana bir muhim jihatlarini ko'rib chiqamiz. Bu break of structure, ya'ni boss. Ko'pgina internetdagi videolarda, darsliklarda va qo'llanmalarda strukturaning buzilishini, ya'ni boss hosil bo'lishini, agar bozor o'suvchi trend holatida bo'lsa, sodda ravishda maksimumning buzilishi bu boss bo'ladi deb ko'rsatib ketiladi. Biroq haqiqiy boss hosil bo'lishining o'z qoidalari va kalit nuqtalari mavjud. Keling hozir biz bu asosiy qoidalarni va kalit nuqtalarini ko'rib chiqamiz. O'suvchi trendda haqiqiy boss narx oxirgi maksimumni sham tanasi bilan buzib o'tganda hosil bo'ladi. Ushbu holatda agar narx maksimumni sham tanasi bilan buzib, yana darhol ortga qaytsa ham boss to'g'ri shakllangan bo'laveradi. Ushbu holatda narx yangi major high va major low'ni hosil qiladi. Hamda yangi savdo diapazonini hosil qiladi. Agar narx ushbu yangi belgilangan major low'ni pastga buzib o'tsa, bu trend o'zgarayotganligidan darak beradi va biz ortiq o'suvchi trendda emasligimizni anglatadi. Ammo agar narx oxirgi maksimumni sham soyasi bilan buzib o'tsa va sham tanasi maksimumdan pastda yopilsa, shuningdek undan keyingi sham strukturani soyasi bilan buzgan shamning maksimumini buza olmasa, unda bu holatda boss noto'g'ri shakllangan bo'ladi. Ya'ni bu holat strukturaning buzilishi sifatida qaralmaydi. Bu holatda biz ushbu minimumni ichki struktura minimumi sifatida belgilaymiz.
va uning buzib o'tilishi trend o'zgarishidan darak bermaydi. Haqiqiy trend o'zgarishi hosil bo'lishi uchun biz ushbu tashqi struktura minimumini buzilishini kutishimiz kerak. Keling endi yana bir boshqa holatni ko'rib chiqamiz. Agar narx oxirgi maksimum nisham soyasi bilan buzib o'tsa va sham tanasi maksimumdan pastda yopilsa, shuningdek undan keyingi sham strukturan soyasi bilan buzgan shamning maksimumini buzib o'tgan bo'lsa, unda bu holatda struktura buzilishi to'g'ri shakllangan bo'ladi. Ya'ni boz to'g'ri shakllangan hisoblanadi. Endi bizda bu holatda yangi tashqi struktura mavjud va u bizga yangi savdo diapazonini belgilab beradi. Ushbu tashqi struktura ichidagi ichki struktura harakati bizning yangi belgilagan major lovdan yuqorida bo'lar ekan, biz o'suvchi trendda bo'laveramiz. Narx qachongi yangi belgilangan major lovni sham tanasi bilan buzib o'tsagina, bizda trend o'zgarishi kuzatiladi. Biz o'suvchi buqa bozori misolida strukturani belgilashni ko'rib chiqdik. Endi pastlayuvchi trend uchun ham bu misollarni ko'rib chiqamiz. Bu holatga e'tibor qarating. Ushbu nuqtada bizda haqiqiy boz hosil bo'lgan. Negaki narx oxirgi major lovni sham tanasi bilan buzib o'tgan. Endi biz bu nuqtani major high deb belgilaymiz. Negaki narx strukturani buzishdan oldingi eng yuqori nuqta shu hisoblanadi. Agar narx biz belgilagan yangi major highni tepaga buzib o'tsa, bizda trend o'zgarishi kuzatiladi. Agar narx oxirgi bozor strukturasini uzun sham soyasi bilan buzib o'tsa va sham tanasi oxirgi strukturadan tepada yopilsa, shuningdek undan keyingi sham strukturani soyasi bilan buzgan shamning minimumini buza olmasa, biz buni haqiqiy boz deb belgilamaymiz. Va ushbu holatda bizdagi bu maksimum ichki struktura maksimumi hisoblanadi. Bizda bu holatda tashqi struktura bu quyidagi ikki maksimum va minimumlardir. Narx ushbu diapazon ichida bo'lar ekan, ichki struktura qanaqa bo'lishidan qat'iy nazar pasayuvchi trendda bo'lamiz. Endi bu holatni ko'rib chiqamiz. Agar narx oxirgi bozor strukturasini sham soyasi bilan buzib o'tsa va sham tanasi bu strukturadan tepada yopilsa, shuningdek, undan keyingi sham strukturani soyasi bilan buzgan shamning minimumini buzib o'tgan bo'lsa va u ham strukturadan tepada yopilgan bo'lsa, unda bu holatda bizda haqiqiy boz hosil bo'lgan bo'ladi va biz yangi tashqi strukturalarni belgilab olamiz. Narx biz belgilagan ushbu major maksimumdan pastda bo'lar ekan, biz pasayuvchi trendda bo'laveramiz. Qachonki narx ushbu maksimumni tepaga buzib o'tar ekan, biz trend o'zgarayotganligi haqida qaror qabul qilsak bo'ladi. Biz turli holatlardagi struktura buzilishlarini ko'rib chiqdik va boz haqida aniq ma'lumotlarga ega bo'ldik. Keling endi bozor strukturasidagi yana bir muhim tushunchani ko'rib chiqamiz. Bu trendning o'zgarishi, ya'ni change of character. Biz uni qisqartirib choch deb ataymiz. Haqiqiy choshni aniqlash uchun birinchi qadam bu bozorning umumiy yo'nalishini aniqlashdir. Ya'ni bozor o'suvchi trenddami yoki pasayuvchi trenddami? Buni aniqlashimiz kerak. Ikkinchi qadam biz mavjud struktura buzilishlarini aniqlashimiz kerak. Ya'ni bozlarni belgilashimiz kerak bo'ladi. Tasavvur qiling, o'suvchi buqa bozorida narx bir nechta haqiqiy bozni hosil qilgan. Ushbu maksimum va minimum birinchi bozning tashqi strukturasi hisoblanadi. Yuqorida aytib o'tganimizdek, ushbu ikki struktura orasidagi har qanday harakat ichki struktura harakati hisoblanadi. Trend o'zgarishini, ya'ni chochni ikki xil turga bo'lish mumkin. Ular birinchisi minor choch, ikkinchisi major choch. Misol uchun, ichki strukturaning minimumlarini buzilishi bu minor chochni bildiradi. Shuni ta'kidlash kerakki, minor chochning hosil bo'lishi bozorning umumiy yo'nalishini o'zgarishini bildirmaydi. Bizda quyidagi holatlarda minor choch mavjud. Ko'pgina boshlang'ich treyderlar ushbu harakatni bozor yo'nalishining o'zgarishi deb qabul qilishadi va savdoga noto'g'ri yo'nalishda kirishadi. Stop lossni ichki struktura maksimumiga joylashtirishadi. Natijada narx qisqa muddatda ular tomonga yurib, asosiy trend bo'ylab harakatini davom ettiradi va bu holatda treyderlar zararli bitimni amalga oshiradilar. Ular bu holatni nima uchun sodir bo'layotganligini tushunmay, bu xatoni qayta-qayta takrorlayverishadi. Bu yerda ular hisobga olmagan muhim nuqta shuki, narx yo'nalishini to'liq o'zgartirishi uchun asosiy major darajani buzib o'tmadi. Ular ushbu major lovni narx buzib o'tmagungacha sell pozitsiya ochmasliklari kerak edi. Ular aniqlagan minor choch yaroqsiz bo'ldi va u narx asosiy trend bo'ylab harakatni davom ettirishdan oldingi korreksiya to'lqini edi. Haqiqiy major choch hosil bo'lishi uchun narx oxirgi tashqi strukturaning major minimumini buzib o'tishi kerak. Bundagi e'tibor qaratish kerak bo'lgan asosiy nuqta shuki, haqiqiy choch hosil bo'lishi uchun narx oxirgi major minimumni shamning tanasi bilan buzib o'tishi kerak. Agar narx oxirgi major minimumni shamning soyasi bilan buzib o'tsa va minimumdan yuqorida yopilsa, unda bu holatda haqiqiy choch hosil bo'lmagan bo'ladi. Va biz buni trend o'zgarishi sifatida qabul qilmaymiz.
Bu holat ayiq bozori uchun ham xuddi shunday aniqlanadi. Ya'ni haqiqiy cho'ch hosil bo'lishi uchun narx oxirgi major maksimum nisham tanasi bilan buzib o'tishi va undan yuqorida yopilishi kerak bo'ladi. Agar maksimum nisham soyasi bilan buzib o'tsa va sham tanasi maksimumdan pastda yopilsa, bizda bu holatda haqiqiy cho'ch hosil bo'lmagan bo'ladi. Shunday qilib darsligimiz o'z nihoyasiga yetdi. O'ylaymanki, video sizga foydali bo'ldi. Endi siz bozor strukturasini to'g'ri aniqlashni bilasiz. Agar darslik sizga yoqqan bo'lsa, qo'llab-quvvatlash uchun videoga like bosing va kanalga obuna bo'ling. Izohlarda o'z fikrlaringizni va savollaringizni yozib qoldiring. Bu biz uchun muhimdir. Keyingi darsliklarda ko'rishguncha, xayr.